Omadlilar akademiyasi bu insonlarning sog'lom turmush tarzi, shaxsiy rivojlanishi, biznes, motivatsiya yo'nalishida o'sishiga yordam beruvchi zamonaviy va qo'llab-quvvatlash platformasidir. Bu akademiyada insonlar sog'lom ovqatlanish, vazn nazorati, energiya oshishi, jamoa bilan ishlash, biznes yuritish, liderlik, motivatsiya, sahnada chiqish, ijtimoiy tarmoqlarda ishlash kabi ko'nikmalarni o'rganadilar. Akademiyaning asosiy maqsadi insonlarni sog'lom hayot sari yetaklash, o'ziga ishonchni oshirish, qo'shimcha daromad imkoniyatlarini yaratish, ayollarni, insonlarni va yoshlarni rivojlantirish, kuchli jamoani shakllantirish, hayotni ijobiy tomonga o'zgarishiga yordamlashish. Akademiyada nimalar o'rgatiladi? Sog'lom turmush tarzi, wellness yo'nalishi, shaxsiy rivojlanish, onlayn ish va marketing, biznes yo'nalishlari o'rgatiladi.